Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Rahmat. Qadrdonim Nargiza, bugun sening eng quvonchli kuning, tug'ilgan kuning. Shunday tabarruk kunda men senga yuragimdagi eng samimiy so'zlarni aytmoqchiman. Nargiza, men seni yaxshi ko'raman. Balki buni har doim aytmagandirman, lekin chin dildan shuni his qilaman. Hayotda ba'zida xafa qilgan paytlarim ham bo'lgan, bilib bilmay qalbingni og'ritgan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Senga nisbatan hech qachon yomon niyatim bo'lmagan, balki bolalik sho'xligimiz, yoshlik hayajonimiz bilan adashgan paytlarim bo'lgandir. Lekin seni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Bizning birga o'tgan xotiralarimiz juda ko'p. Kulgan kunlarimiz, sirlashgan tunlarimiz, orzu qilgan davrlarimiz, hamma narsa o'tadi. Lekin bu do'stlik, bu mehr yuragimda doim qoladi. Bugun senga tilagim bitta, yagona. Faqatgina baxtli bo'lgin. Yuzingdan tabassuming, qalbingdan orzularing hech qachon ketmasin. Atrofingda seni qadrlaydigan, mehr beradigan insonlar juda ham ko'p bo'lsin. Ilohim pochcham bilan qo'sha qarib, farzandlaring rohatini rohatlarda ko'rib yurgin. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin azizim. Baxting butun, qalbing pok, yo'ling yorug' bo'lsin. Ilohim shunday baxtda yashaginki, amma jonim bilan pochcham seni ko'rib, quvonchdan ko'zlari porlab yursinlar. Seni yaxshi ko'ruvchi singling Sohiba. Rahmat. Yoqdimi asalim? Judayam zo'r, ta'sirli. Itlarim jimirlab eshitdim. Rahmat, kattakon. Borlaringga shukr.